İkinci Dünya Urushi eng oxirgi bosqichga kirdi. Sovet qiz armiyasi Germaniya imperiyasining chegarasiga yaqinlab keldi. 1944-yil 11 ayning 8 kuni saharda 5 kishi oldingi saf liniyasidan uchib, Germaniya ishg'ol etgan rayon Polshaga ishg'irlab kirdi. 5 kishining ikkisi vaqtimki vazifaning mazmunidan xabardor edi. Ular Georgiy, Germaniya Kompartiyasining a'zosi 1939-yili Sovet ittifoqiga qochib qolgan. Boris, Sovet qiz armiyasining jumlaviy darajalik razvedchi. Qolgan 3 Ernest, sobiq Germaniya armiyasining Shangui. O bir yil burun tarmar qilingan qo'shinni boshlab Sovet qiz armiyasi tarafga o'tgan. Henry, guruhining eng yosh a'zosi, sobiq Germaniya armiyasining 2-darajalik askari. O Sovet ittifoqi urush maydonida asirga tushgan. Yang, mol kurash tajribasi ega polshalik partizan. Aeroplan nishonga yaqinlab qolganda nemis askarlarining to'qnashuviga uchraydi. Bu 5 kishi yot rayonga sakrashga majbur bo'ldi. Georgiy egri yordamladi. Guruhning boshqa a'zolari bilan uning aloqasi uzilib qoldi. Ular bu maxfiy vazifani ijro qilishga kirishish bilan mag'lubiyatga uchraydigandir qiladi. Qara, sizni yana uyg'otib etdi. Aslida uyg'otqim yo'qdi. Siz privoraqqa berib, dala armiyasi doktorxonasida yatamsiz. Ularning degini bo'yicha bo'ladi. Siz turishdi qism shu edimi? Kunda Fingin degan joyni anglaganmi? Anlaganda qilaman. Kunda Fingin Peterburgga xeyli yaqin. Shahar atrofi rayonida desima bo'ladi. Nima demoqchisiz? Gapingiz o'stavering. Yo'qay, mening uyim shu yerda. Hamburgdagi uy vaqam bombardimon qilinib, butunlay vayron bo'ldi. Qaynonam bilan kenja o'g'limning uyligi xarob ichida qoldi. Men aran deganda 3 kunlik ruxsat so'rab Hamburgga borsam, u yer bombardimon qilinib yotibdi. Xaroblikni 3 kun izlabmi, ayolim bilan bolalarimni topolmadim. Angacha vaqtma to'shib qoldi. Qaytib ketmasam bo'lmaydi. Keyin o'qsam, ayolim bilan bolalarimni o'rmonlikqa qo'g'lab yetibdi. Siz Gundifinga borganda 12 nomerlik binoga kirsangiz, mening uyim shu yerda. Uqdingizmi? Uyim kirib o'ting demoqchimisiz? Ha, siz doktorxonadan chiqqanda sanatoriyaga bormoqchi bo'lsangiz, bizning uydagilarni yo'qlag'ich o'tasiz. Ular qanday turdi ekan?
Qarang, o'q lepigimga tegibdi ekan. Sumakni surib o'tib ketibdi. Bu holda mening uyga berishga shartim to'shmag'idi. Meni cho'qim boshqa doktorxonalarga avatishi mumkin. Keyincha oldin hisob qiladi. Men bu xatni elib olam. Tanishqanligimizning guvohchisi bo'lib qolar. Siz nima xat yozmaysiz? Ko'ngildikini yozg'ili bo'lmaydi-da. Poyezdin chiqib yo'tkilish tayyorligini qilinglar. 2 darajalik shoshi Semir, 1 darajalik shoshi Deshi, Firdish, Jungshi Metkres, 1 darajalik askar O'rish var. 1 darajalik askar O'rish men bo'laman. O'ylig'imdek bo'ldi. Tezli bir taraf bo'ldigan bo'ldim. Ularga deb qo'ying. Patarda yuz ko'rishimiz. Endi shunday bo'lsin. Tez bo'ling O'rish. Darslaringizni yig'ishtiring. Poyezdin chiqishga 10 minutlik qoldi. Ma'qul. Hozir yig'ishtiray. O'ylig'imda tiz bo'ldi. Sizdek talalik odamlar ko'p emas. Aman bo'ling. Efendim, hele xatni obdan saqlanjımı? Qaysi xatni deysiz? Rovay efendi belgeli xatnichi. Zörür tepilgan ular ko'stim. U arqani tanıştırışdan a'la. Doktorluq sahasida onun ta'siri cho'ng. Bo'libmi tashqi kasalliklar sahasida. Ben 3 yıl burun Dilbrek'te onun dersini anlagan. Rovay profesör sizin tağınız olamdı. Yo'q. Adamning yo'ldoshi bo'ldi. Qadrli professor efendi, bugün qanchalik xo'shal ekanligini bilamsiz? Teningiz saqma? Sizlar mening o'zimga qo'ygan diagnozimga hozirmi ishonsanglar, nahayat yaxshi turayotgan bo'laman. Hozir mayda pishirgan go'shtdan bir poch bo'lgan bo'lsa, nahayat yaxshi bo'lgan bo'ladi. Atılı taya bo'ladi. Tez olinglar. Tanıştırıp qo'yay. Bu yoq Yetashiduyning Duyjan Xo'q janoblari. Biz sizdan to'limi ansirdik, professor janoblari. Bu yoq Jungduyjan Ter. Biz sizni tutib ketganlarni barliq kuchimiz bilan izlayapmiz. Lekin xuddi mening sarguzashtlarimdek muvaffaqiyatli bo'lmadi-da. Akina. Rahmat. Professor, biz tanışmamdik. Bir yerda ko'rishgandek turimiz-ku. Esimda yo'q Xo'q janoblari. Unda emasdi. O'ylab ko'ring, ehtimol davolash uskunalari ambirda ko'rishgan bo'lsak kerak. Esimda qolmabdi. Yoki vodovistiki doğru ishlarini boshqarish o'rni bo'lish kerak. O chaqda men bak aldirashdim. Yo'q. Men u yerga zodil berib baxmagan. Dorilarni menga dorigarlar tayyorlab beradi. Men yo'q chaqda dorini kim menga ushlab qo'ydi degib janoblari. Sizning sarguzashtlaringizga silish turganda mening bu yaram qanchalik ishlaysiz? Marhamat. Qani o'tiring. Rahmat. Sarguzashtlaringizni bizmi anglab boqaylik, professor. Shuningga ishonamanki, men doktor bo'lganligim uchun qutulib qoldim. Chunki ularga mening yordamim tegdi. Andaq sizni degib shav-shav evatgan yiliq kishi olib ketibdi-da. Shundaq. Ular shav-shavning ismini chiqarsa, menmi ketib qopdimi? Shuning bilan ular ko'zimni etib qo'yib, mashinada bir naysat aylantirdi. Ondan ağamçı bilan yetlab yurib bir o'rmonlikqa akirib ketdi. Ular ko'zimni ochgandilar. O'zimni partsala tarmoqda turgan o'rinda ko'rdim. Xelal ish kiryadi ekan. Gamida turganlarim bor ekan. Ermi bor, ayolmi bor. Xelal obdan tashkillangan bir guruh ekan. Andaqda ularning sizni tutib ketishidagi maqsadi nima ekan? Odatdagi bir ishdan. Bir ayol yangimakchi ekan. Bola ta'tir kelib, tug'ut qiyinlashibdi. Bolaning puti avval kapdi. Chunki ancha kutilmagan ekan. Operatsiya qilish to'g'ri keldi. Oxiri bo'lmay, operatsiya qildi. Ular sizni nemancha uzoq tutib qoladi?
Ular bizga tug'ut doktordan birini tarbiyalab bersiz, ham aniq xatardan o'tkicha bu yerdan ketmaysiz deb turib oldi. Ishlar tugaganda ular menga ehtirom bildirishdi. U xuddi polaklarning qoida yusuniga o'xshab ketadi ekan. Shunday qilib meni qo'yibdi. Ketadigan chog'da ko'zimni etib, bir necha soat aylandirdi. Sizga hayvi qilmadimi? Yoki qurol tanglab tahdid solmadimi? Yo'q, unda qilmadi. Muhabsetçiniz sizge degan ikinci derecelik asker Aras. Şav deyip beni evetti dep sizni ep ketken kişi nimesini yak sözlendi eken. O çoxum Alman bo'lsa kerak. Ularning guruhida Alman millatidagilar xali ko'pkan. Birer jip uçuk ilgi bula aldыңызmı qandaq? Məsələn, birer yöneliş, birer rayon və başqa cəhətlərdən. Əpəndilə, navada sizlərinin közündən etib qoyub, ayı qara desə, sizlərmi ayının nərdigini dəb bilənməydinlər o deymi? Əp oqılınlar. Həqini. Dağ qoyğan taxtayını ali dərəcək doktor karavtığa əlbəttə selişdiğili olmaydı. Siz bay davat qaylıqımızlık tamaqlar. Əlbəttə. Oy, vurunçur! Profesör əpəndi aval yuyunu vasın, andan kiyimlərini yen güçləb qızalansın. Hop. Bizning təfsili sözləşimizə tex vaqt ba, Ravi cənabları. Əmdə aldı bilan qıldığan iş sizni öyünüzə qaytarıb aram aldırış. Təliyiniz var ki, bu qədim qaytıb berib Rojdestvo bayramını ötkəzgidəksiz. Tunji yaqqan qar. Qarının bizga foydasi yo'q. Izni yo'qtimiz deb avar bilmasdik. Bu qar birdamdala erib ketdi. Telegram berdigan vaqt bo'ldi. Enereningmi keldigan vaqt bo'lib qoldi deyman. Bugun kecha yoki at tong yo'rig'icha kelib qola. Hozirgacha kelmaganiga qaraganda ishimizdan umid bor. Professor xayrli qilmaydi. Bilisizga Ernest, u hech nimani bilmaydi. Onun satqılık qilishig'a ishongim kelmaydi. Lekin masala buningda emas, Boris. Rovi davlat mudofaa armiyasining gumonini yo'qota olammi? Yoki ularni bir amal qilib ozdira olammi? Xotirjam bo'ling, Shanvey. Georgi odam taniydi. Kimga ishonish kerakligini biladi. Enerimi qaytib kelsa, Ankining ishidan chatoq chiqmasa, demak ham ishimiz joyida bo'lgan bo'ladi. Diqqat. 0'dan 23 minut o'tdi. Başlang. Tamaq pişdi, Henry. Kelin. Şu üç gündüz oldu, adamın karısı mı görünmeydi? Rovi'den hem de çatak çıkmasa. Elin. Qanchalik vaqt borasiz? 6 saatte. Paltingizni quritib qo'ydim. Hamrohlaringizning yeydiganlarini qaltiq sap qo'ydim. Siz nimdege yaxshi, Anka? Tong yo'rig'icha cho'qim berib edim. Uqdingizmi? Siz xotirjam bo'ling. Ular mendan gumonlanmaydi. Menda nemis askarlarining guvohnamasi bor. Endi telegramı qabul qilamiz. Georgini ko'ramizmi? U saqaysizlar. Xatarlik bo'lib qolsa, qaytib keling, Henry. Bu yer bexatar.
Sizning saslıkka arlangiz bizning birdan bir pana joyimiz. Urush tugisa, bu sasliqni o'zgartib, oshliq teriymiz. Buğdaydan mo'lni solamiz. Hamma narsamiz tal bo'ladi. Dehqonchilik, o'rmonchilik, chorvachilik qilamiz. Zavodlarni quramiz tex. Uçaqda ikkimizning davlat o'rtasida chigrim bo'lmaydi. To'g'ri. Lampochkalar hamma yerda yonib turadi. Qorong'ulik qolmaydi. Sirtlarda to'nglab yurmaymiz. Ocharchilik bilan namratchilik tugaydi. Rost. O çağda askarlarning zarurati qolmaydi. 9'imiz tal bo'ladi. Sayli qilamiz. Yaxshi yeymiz. Yana texe muhabbatlashimiz. Bu bir tushunri. Balaning tushi. Shu kunlar cho'qim keladi. O kunlarga tehi uzoq. To'lim uzoq. Yana nurg'un qonlarni to'kimiz tehi. Neyimiz askırda qildi. O'chqani. Juda chiqib qarab yo'qmi? Morik! Stepan! Henry! Xushbastlik bo'pti. Bu mening inim Stepan. U kim? Mening do'stim. Do'stim? Abzimishga ondoq kimni kiyib oldi? Sen mi shundoq kiyib olsan bu? Men o'zimni qo'g'dash uchun kiyib olgan. U mu shundoq? U bizning do'stimiz. O'z kishimiz. Ayting, nereden geldiniz? Do'st bo'lsangiz, javob bering. Ikkalamiz o'rtaq nishon uchun kurash qilyapmiz. Oladigan intiqomimizmi o'xshash? Javob bering. Siz nemismi? Undaq dema, Stepan. Men uni taniyman. U rost gapni qilyapti. Bo'lmadimi? Uni sendan so'ramagan ekan, sen so'rama. Nima xabar olib kelding? Vadoviy haqida biror xabar bormi?
Yo'q. Biz yana tilgiram beraylik. To'xtatmaylik. Batareya qizib ketdi. Aloqalashamisak qanday qilamiz? Boris, aloqalashamisak qanday qilamiz? Yuqori bizdan vazifani o'rinlashni kutyotdi. Nemeli bo'lmasin, vazifani o'rinlash kerak. Menga tushuniksiz bu vazifani o'rinlash nihoyatda qiyin bo'lib o'tadi. Mening biladiganlarim bak oz ekan. Georgiy bilan ikkimizning biladiganimiz ancha jiq emas. Ko'nglimdagini deb baqaymi? Men sizdan shuni kutaman, Ernest. Biz Georgiyni, Yanikni, yana hali rivoyatlarga o'xshab ketadigan Vishnevskini topmoqchi-ku. Bundaq ehtimol faqat 1%. Faqat 1% Boris. Balkim shundaqdir. Shundaq bo'lsa nima bo'pti? Siz to'liq xiyol qildi ekansiz. Pushamayaptimsiz ya? Men bu ishga o'zligimda qatnashdim. Ham vazifa o'tashga tanlandim. Men shuning uchun faxrlanaman, lavzimda turaman. Afsuski, hozir Yanikmi, Georgiymi yo'q. Shundaq. Ahvoltiq buningdan yomon bo'lishi mumkin. Ah, natayin, siz to'liq qo'rqatma. Undaq emas, Ernest. Ideyada tayyorlik bo'lish kerak. Gapingizga o'rinliq. Lekin biz Vishnevskiy degan kishini cho'qim tepishimiz kerak. Uni Germaniya armiyasining bir maxfiy qurilishi qatnashganda edi. Qurilish bitgandan keyin ishchilar qurilish qatnashganlarning hammasini o'ltiribdi. Faqat shu odamlar omon qolgan ekan. Biroq biz u qurilishning nadaligini bilmaymiz-da. Sizlar qandoqla bo'lmasin tepishinglar kerak. Qayerdan bo'lmasin qat'iy tepishinglar kerak. Sizlar jazman shu maxfiy arxiv ombirini tepib, uning ichiga kirishinglar lozim. Tafsiliy ma'lumot yo'qmi, yo'ldosh Barkoni? Yo'q, yo'ldosh Georgiy. Hammani o'zinglar topsizlar. Mayli qayerda bo'lsin ish qilib, fashistlar bechit bo'lish oldi turgan rayonlarning hammasida ularning o'rnashtirib qo'ygan atalmish vakillari bor. Bu kishilar jasuslik tashkilotlarini kattalashtirdi. Ularning vazifasi aniq. Ularda oldin tayyorlab qo'ygan qurol-yarog' ham telegram apparati bor. Ular yolg'on guvohnomalar ishlatishi, hatto qizil armiya ofitseri bo'lib o'lishi mumkin. Ular tarqalib intayin maxfiy aloqa to'rini shakllantirgan. Ular xoinlarmi yoki qonunsiz unsurlarmi? Yo'q. Nemislar bu ishga maxsus tarbiyalangan ishpiyonlarni emas, yerlik saqchi idorasining maxfiy saqchilarini ishga silishi mumkin. Ular dushman ishg'ol etgan rayonlarda fashistlarga yantayoq bo'lib, yangi tartib o'rnatgan. Bu jasuslik guruhining vazifasi nima? Ular harbiy axborot to'playdi, ham yetkazadi. Qismlarning harbiy nomerini, ham turishlik o'rnini, harbiy qo'mondonlik shtabining turli ahvollarini tintinglaydi. Bo'libmi, ularning asosliq ishlaydigani buzg'unchilik xarakteridagi portlatish. Ularning maxsus vazifasi barliq ko'riklarni, temir yo'l aslahalarini portlatish, xabarlash to'rlarini uzib tashlash yoki vayron qilish. Biz ularning nurg'un jasuslik tashkilotlarini topdik, ham ularning buzg'unchilik harakatlarini vaqtida to'sab qoldik. Biz izdemoqchi bo'lgan arxiv ombirida nimalar bor? Jasuslik tashkilotlarining tafsiliy arxivi o'sha omborda. Ular bu kishilarni Ukrainaga, Polshaning o'rta qismiga va Vengriyaga o'rnashtirmoqchi. Bu arxiv ombirining ko'lami xeyli cho'nkanda. Har bir jasusning ayrim arxivi bo'ladi. Sizda biqing, bizning uni tepishdagi maqsadimiz nima? Baxtsiz ishlarning oldini olish, millionlagan kishilarning hayotini qutqizish. Bu ishning roli to'liq zo'r. Andaqda o arxiv ombirini nereden topamiz? Uni qaysi yo'nalishdan izlasak ola? Ehtimal qo'rg'onlarga, yer ostiga, qal'a xarobelariga yoshirilgan bo'lishi mumkin. Buni men bilmayman. Hech kim bilmaydi. Uning nadaligini, qandoqligini, kimning qo'lida, qandoq saqlayotdi? Buni bilmaymiz. Bizning bildiganimiz u Krakovda, Velichkida yoki Vodvits atrofida bo'lishi mumkin. Navoda dushmanlar arxivni yo'tkab ketsa yoki Germaniyaga olib ketsa, qanday qilamiz? Bu uni yuttirib qo'ygan bilan barobar. Bizga hozir vaqtni qo'lga keltirish hammada muhim ekan. Tish. Bizga telegramma kelibdimi? Bu g'ayri to'lqin. Xotirli biling. Tez. Biz yana
2 soat mangamiz. Бегодины маршируют, перед нами. Kimiki orqa qaraydi ekan, Их близко семьи один за другим. gap qildi ekan yoki sapdan tushib qoldi ekan, Кто размавя, либо пуста дрог, jazolandi. będzie ukarany. Qochmoqchi bo'lsa, Kto będzie uciekał, itib tashlanadi. będzie rozstrzelany. Bo'ldi, yo'lga chiqinglar. Dawaj! Marsz! Manga yaqinma, Veshneskiy. Biz hozir ne keldik? Kecha bir shaharni o'tdik. Birisi bekat taxtisidan Breskoning Iborg bekiti degan xatni ko'rdi. Andaqda bir qarang'i o'rmon keldi. Shundoq. Qarang'i o'rmon, sirliq o'rmon. Bu yer eng zulmatli joy. Siz yanglishib qolmagansiz. Yo'q, yanglishmadim. Shifrni tarjima qilish tas emas. Bir navstining bergan telegrammasi ekan. İkinci derecalik askar evlere qaytib keldi. İşler opta yürüşüyotydi. İşler tazı yürüşmeyotydi. Biz g'ayri to'lqindan bir telegram qabul qildik. Bu vazifamizga munosabatli taqiladi. Boxniya axborot punktidagi Digib Shov Velishkil hareketning muhim halqasi. İkinci derecelik şaşı. Biri sizni yo'qlab kepti. Merhamet. Siz bu yerga qandoq kelib qoldingiz, Roy janoblari? Uyga qaytish uchun Edibroqqa mangan. Rojdestvo bayrami o'lgirib bu yerga kelib qoldim. Siz mening yaqin tuqqanim. Uning ustiga doktorxonim mening o'taygulim ekan. Hamda buningdan ortiq sabab ko'rsatish kerakmi? Siz zodi nima ish bilan keldingiz? Shu topda men sizdan ham do'stlaringizdan ansirayotiman. Bu so'zingizni qandoq tushunsam bo'ladi? Qandoq ishki mening taqdirim sizlarga bog'lanib qoldi. Men sizlardan ayrilmaydigan o'xshayman. Bo'ldi. Burunqi ishlarni esingizdan chiqarib o'tdim. Men ya barlig'imni beg'ishlayman, ya biroqla voz kechaman. Sizga nasihat qilishga laqliqman, lekin sizni to'sanmayman. Amsa ish qaysining foydasi yo'q-kanda. Nimadan? Qaysi ishindasiz, professor? Ba'zilar bu ish to'g'risida men bilan ko'p so'zlashdi. Shuning bilan tugisi qo'y, mayli tug'i. So'roq qildimi? Shundoq desimi bo'ladi. Lekin muomalasi siliq bo'ldi. Siz ularning gumonini yo'qotolmamsiz? Meningcha mumkin, lekin men ba'zi gaplarni anglab qoldim. Ular sizni va do'stlaringizni tutmoqchi bo'layotdi. Nima deydi? Ular tasavvur ko'p, tushunish kamchil. Ular to'rin kang yeyitib, do'stlaringizni biroqli qo'lga tushamoqchi. Tafsili bilamsiz? Ovning ovchin tunib qo'yganning yomoni yo'q. Buning aksini desam, sizlar ovchilarmi ovlash obyektini yaxshi tushunib qo'yishinglar kerak. Siz hozir faqat axborot punktidagi Digib Shov bilasiz. Undan boshqa yana Davlat amonliqni saqlash idorasidan Jitanjin Samobosiga 2 apandini yetkazib keldi. Ular yetakchi do'yning do'yjangi Xoq bilan 1-darajalik zarbdor do'yning do'yjangi Keyir. Ular yana gap o'ynatib mendan Jitanjinning davolash saymonlari ambirga bag'am bormaganligimni so'radi. U bir dori boshqarish o'rni. Sizni bu yerga taklif qilishim, Yo'q, taklif qildi deyilmaydi. nimalarni o'ylab ketdingiz, Shov janoblari? Gapingizni agitmay udulla davring deyjan janoblari. Ma'qul emisi. Sizning ishonchli chambiringizdan bir bo'shliq chiqib qoldi. Ha? Aldirmay turing, Shov-shov janoblari.
Aniqroq aytganda, bu odatdagi bo'shliq emas. Balki dushmanning tayanch punkti. Ondaqda qo'lingizda munda qo'rqinish batnaman qo'llarga asos bor ekanda. Mayli yakun, tasavvur yoki parcha-parat ma'lumot bo'lsin, bu bir yeb uchi. Men sizning hamkorligingizga tayinib bir qator asosga ega bo'lishni umid qilaman. Bu jihatda sizning axborotlaringiz meni qattiq qamal qilib, nedir-sidir qilg'izmoqdi. Bu chaqchig'ingiz toza dana olmay qoldi. Qarshi taraf bilmay qolgan ishlarni o'zaro uqtirib qo'yish ancha yomon ish bo'lmas kerak. Masalan, Velishkani olaylik. To'g'ri, Velishka. Ya Rabbim, men ismimning bir gumonliq telegramida, ya'ni Velishka bilan bir tilga ilinib qolganligini bilaman. Biz yaqindan beri bu gumonliq telegramini 3 qatim qabul qildik, degib janobdari. Biz telegramni bergichini qabul qilgichini uqmadik. Ish qilib Velishka bir halqiliq so'z olib qoldi. To'g'ri, telegramda sizni harakatning muhim halqasi degan. Ha, shuna deyilibdimi? Meningcha albatta shundoq deyish kerak. Bu nima uchun shundoq bo'ladi? Nemishqa siz harakatning muhim halqasi bo'lib qolasiz? Ya'ni kelib eng maxfiy harakatning muhim halqasi. Xizmat ayringizning o'zila sizni bundaq eng maxfiy harakatni olib berishga yo'l qo'ymaydi, degib janobdari. Meni so'roq qilyapsizlar? Munda ushaq-tushak chaqchaqlarni qo'yib, suvoqqonlik bilan amaliy masala ustida fikrlashsa qanday deysizlar? Albatta bo'ladi. Biz ochiqla so'zlashaylik, qadrligim degib. Siz dastlabda xizmat qulayligidan foydalanib, ancha-muncha ustalik ishlatdingiz yoki tingtingladingiz. Bu butunlay boshqa ishlarni tashrish jarayonida qo'lqimiz kirib qolgan. Nemali deysingizda? Ish qilib anglab bo'psiz. SSchilar qarmog'idagi bir alayda harakat uyining qo'mondonlik shtabi Velishkaga kelmoqchi. Ularning vazifasi Krakovdagi banditlarga taqobil turish, Silziyadagi qarshilik ko'rsatish kuchlarini pak-pakza tozalash. Qaraganda degib janoblari, bu ishni faqat sizlar emas, balki sizdan boshqa xizmatdoshlaringiz ham bilsa kerak. To'g'ri aytdingiz. Lekin ular ko'p yillik sinoqdan o'tgan. Bundaq gaplaringizning hojati yo'q. Oliy bosh qo'mondonni o'ldirish vaqasidan keyin bir turkum generallarni darg'a osdiq. Ularni necha 10 yillik sinoqlardan o'tgan. Birisi telegramma berib o'tibdi. Biz bu telegram apparatining Krakow atrofida ekanligini bayqadik. Qaraganda siz va sizning axborot punktingiz eliq alohida harakat uyining qo'mondonlik shtabi qurilganligini aniq bilish kerak. Asosan shundoq. Biroq bu bir paketda. Ba'zi ishlarni o'qib qoldingizmi bo'ldi. Yemisha avorchilikdan qutlanmaysiz. Apandilar, buni sizlar keyinchi bilib qolasizlar. Nahayt ro'shanki, eliq telegramini qabul qilgan taraf bilan telegram bergan taraf bir-birini izlayotadi. Cho'qim shundoq. Ular har ikki taraf noust ekan. Yoki bo'lmasa vaqt qistab qolg'achqa oddiy shifr bilan ishni tugatgan. Shundoq. Siz ularni tutishni unutib qoldingizmi? Degib janoblari. Siz parşotchilar guruhini demoqchimi? Endi aqlingizni topdingiz. Ular sizning ash kichikkin doirangizdagi ojiz xalqlar bilan aloqa bog'lab, o'zaro axborot almashtiryotdi. Ciddileşme. Bizning magay chaqlarda ba'zi ojiz xalqlar bilan chetlab qolgan chaqlarimiz bo'ladi. Odamning burniga suv kirmizmi bo'lmaydi. Endi o'tgan ishlarni bir aqir dangsa paqay. Har holda odil bo'lg'in tuzuk. Telefon nomer daftarini olib keling. Ter. Buningdan maqsad ichki qismimizni qattiq tekshirib, tashqi jihatda oqtirishni kuchaytirish. Kuchning tarqalib ketishining oldini olib, ikki taraf bir-birimizga daxl qilmasligimiz kerak. Kuchni markazlashtirib, parashutchilar guruhini tepib chiqish sizning ishingiz. Bizning ishimiz ishimizdagi dushmanlarni qirish. Kundufinga berib, 13 nomerlik binoni tepib. O bina Pereburg'da. Uqdingizmi?
Navadi siz doktorxonadan chiqib, yana sanatoriyaga borsangiz, ularni ko'rib o'tasiz. Men bu xatni ilib edim. Tanışlığımızın guvochisi bo'lib qoldim. Ko'ngildekini yozg'ili bo'lmaydi. Ularga deb qo'ying. Biz pat arda yuz ko'rishimiz. Emas shundoq bo'lsin. Ko'ngildekini yozg'ili bo'lmaydi-da. Hammali kishi sizdek talaylik bo'lavermaydi. Birodar. Aman bo'lin. Aman bo'lin. Georgi kilemdo kememdo bunun birini deyish tez. O kesimi qanday xabar olib keldi, buni bilmaymiz. Endi biz ishni boshlayveraylik. ishni boshlaymiz. Lekin Georgiy to'g'risida Hankining enis etgan xabarni nima deb tushunish kerak? Vadovites orqa septiki bir yingning turishliq joyi. U yerda odatdagi dora va davolash saymonlari, ta'minot omburdan boshqa harbiy faoliyat olib beradigan joymi ko'p emas. Uning ustiga ancha muhim joy emas. Buningga birmi degili bo'lmaydi. Stepan hozirmi Vadovitisni kuzatyapti. Bir ahvol ko'rilsa darhol Anki xabar qilmoqchi. Meningcha Vadovitisni o'zimiz razvedka qilib baqsaqmikin? Bizning qo'limizda yangi jipuchi bor. Bu yiliq ko'p qatim berilgan sirliq telegram shu. Uning biz bilan aloqasi bo'lishi notayin. Telegramdagi yiliq ikki so'z bizga nihoyat muhim. Digib bilan velishki degan so'zmi? To'g'ri. Shu emasmi? Uni tarjima qilish shuncha osonmidi? Bir tarafga oson bo'lgani bilan yana bir tarafga ancha oson bo'lmasa kerak. Bu xabarni balki meliqi nosti telefon bergan bo'lishi mumkin. Bu telegram apparati yaqindamidi yoki yiroqdamidi? Qaraganda xilili yiroq yerda bo'lsa kerak. Uning nadaligini bilish tas. Lekin bu telegramda Digib bilan velishki tilga ilingan. Undaqda Digibga yaqinlashib baqaylik. Qanday yaqinlashimiz? Biz Digibning turishlik joyini axborot yetkazish punkti joylashgan uyni bilamiz. U yerda telefon simlari ko'p emas. Yalang'ochlanib qolgan simga bir tal simni uli saqla. U chaqda Digibning telefonini o'g'irlikcha anglay olamiz. Bu chorg'u bo'ladi ekan. Lekin stolbiga chiqib, ovchiga yem bo'lib bermang yana. Boyaq maslahatchilar bo'limining yuqori darajalik telefonisti Fon Teshendevxin. Fon Teshendevxinim 250 ayol telefonistining boshlig'i. Qani marhamat. U bizga G20ning xabarlash yo'llari ko'rsatilgan xaritani olib keldi. Buningda telefon yo'li, simsiz telefon yo'li, xodimlarning ismligi harf tartibi bo'yicha ko'rsatilgan. Qanim o'zingiz deb beqing. Qo'l ostidagilarning hammasi muhim xodimlar. Buni ular biladi. Ularni maxfiy xizmat sharoitiga moslashtirib tarbiyalagan. Ishonchli yeri ular o'z qinimizdan. Ularning ideyasi mustahkam, e'tiqod kuchli. Oliy boshqomandonga Germaniya imperiyasiga cheksiz sodiq. Bundaq muhim xabarlash o'rnida boshqomandon ishxonasiga, oliy boshqomandon lageriga bevosita qarashliq telefon apparatlariga, ittifoqdosh davlatlarga va ishg'oliyatimizga davlatlarga tutashtirilgan xabarlash torlariga maxsus xodimlarimiz qo'yilgan. Bu jihat xotirjam bo'ling. U xodimlarimiz mutlaq ishonchli. Andaqda Digib bilan uning qo'l ostidagilarining xabarlash turlarichu. Doklad qilishimga ruxsat qilgaysiz. Qani so'zlang. 9-nomerlik liniya bo'yicha eng muhim deb qaralgan ikki tashqi liniyalarga alohida tadbir qo'llandik. Qanday tadbir qo'llandingiz Teshendevxinim? Bu yerga maxsus tarbiyalangan ham sadoqatni bildirib qasam ishkanlar o'rlashtirildi. Ular nihoyat ichvar telefonistlar. Ular qancha odam? 18. 3 ismini olib ishlayotdi. Har bir isminda birdan mas'ul kishi bor. Demak, 21 kishi ekan. Mush kichikginaning tekshirishini kuchaytirishimizga shuncha ko'p odam ketibdi. Bulardan faqat 3 kishini tunayman. Mening prinsipim bo'yicha bo'lganda, to'sish har qancha qiyin bo'lgandimi, qizlarning sirtqi faoliyatini amal bachatlash, kasbdan sirt barliq faoliyatlarni nazorat qilish. Qanday bo'lishining qat'iy nazar bunday ishlardan saqlanganini bo'larmi? Qilaman desa qilaverdi dama. Men bu yerga mas'ul bo'lgandan beri texi bir ish yuz bermadi. Fon Teshendevxin. O'zingizga bak tamanna qo'ymang, pushmonga qolasiz. Biz bir gumonliq ishni egalladik. Buni darhol tekshiramiz.
Arxivning hammasi menda. Tekshirishingizga darhol yo'llab beray. Biz sizning qo'l osting'izdagi qizlar bilan uchrashishdan hargiz saqlanmaymiz. Shundaqla kishilarning diqqatidan xoli bo'lolmaymiz. Buni siz obdan bilasiz. Mening yordamim lozimmi? Bu 21 qizning ichida faqat sizlar 9-nomerlik telegrafning jini. Yana shu qizlarning ichida qaysi birisi sizning ishonchingizga erishgan? Uning boshqalar bilan bo'lgan munosabati qanday? Ikkinchi darajalik askar. Renat Vesner. Uning materiali bormi? Renat Vesner. 26 yaş Berlinlik. Dadisi o'qituvchi. Unayt ishonchli. U ixtisoslikda o'qigan. 5-o'qish mavsumida kasbini badiiy san'at tarixiga o'zgartgan. Yigiti avasiy ofitser. Sizning xotiringiz kishini hayron qoldirdigan teshindir xanim. Undaqda 250 telefonisining arxivimi butunlay kallangizda ekanda. Buning yerimi xotiramning favqulodda yaxshi bo'lganligidan bo'lsa kerak. Qaga yerimichi? Men boshquradigan tarmoqlarda o'rnatgan tizimlarimning nuqsonsizligidan, shundaqla xodimlarimning mutlaq ishonchli bo'lganligidan. Sizning bizga bergan yordamingizga ko'p rahmat. Fon Teshin Difxin. Yow panah, perverdigarim. Bu nesli özgürüp ketken sahralık aksonak. İşçimni tazımı iyileştirdi-gu. Ter, siz tazımı şefkatsizkensiz. Qarang uning attiga xuddi bizga bir tog'ni o'rib bergandek. Sizga aytib qo'yay boshliq. Navoda biz ashu naynaqlarning ishidagi biror ishni bilmoqchi bo'lsak, ya'ni telefonistlarning musha akavur boshlig'iga deymiz. U gumonliq telegramini zodi sezmagandeklik qiladi. U uyga qaytib Rojdestvo bayramini o'tkazishga oldirayotgan niya. Rojdestvo bayramıdım kişilik aramız yok. Kız cemiyeti biz musafirlarga bayramlık soğuk salam hep kep. Kızlar kışlık sarapan bilen kaltıkemiz ol. Oğullarga Gitlerçi Yaşlar İttifakının kimini veripti. Konu olsunu sıgılayken. Şundaqtımı ularga rahmet desek boladı. Hecep çıraylıqke. Bu çapan Apa, şey baksak bulamdı. Maqul, çıraylık yasınalı. Aramasınınki. Qara bu yaraştı mı? Hede, çire. Maqul. Bu xatni siz qachon bergan? 2 hafta burun. U yana oldingi sap ketibdi-da. Ehtimal. Helimi. Oq so'ngakni surib ketibdi. Oq butun sindirib ketgan bo'lsa-ku, qaytib kelib. Uy turgan bo'ladi. U mendan ansirmisin aytib qo'yan degandi. Ansirma, u o'zini kutishni biladi. Shundaq bo'ldi-da. Amal qancha? Siz bilmaysiz, biz Hamburgda ko'mganni ko'rdik. Chilak deb qumjig'dik. Uyning ostiga namlat yapdik. Ayting, hemen talqibdikmi? Qaramamsiz, 2 soatdan 6 qavatli bino kuyib bo'lib ketdi. Shahar butunlay kuyib ketdi. O'zini kutishning nima hojat deysiz? Apa, qarang. Apa, xo'shinlarga chiqib o'ynasak bo'lamdi? Bo'ladi, beringlar. Ular biz bilan Hamburgdan birlikka kelganlar. Apa, uyning eksi radiosini bayramda bir necha kun ishlatib turishimiz qo'shildi. Bo'pti, beringlar. Uzoq o'tirib qolmanglar. Vallahi hozir hamma o'ntidi. Ballarning cho'ng apisi bilan kenji o'g'lim kuyib ketgandi. Ballarning esidan ko'tarilib ketgani yaxshi bo'pti. Balangiz bormi?
Bah, bir oğlum var. Ütünüp qalay. Ketmem. Men bu yerda yalnız qalmay. Bizga soğuk qılınğan bir butulka araq var. Bir romketin içəyli yoldışım üçün. Bu qətim aldınqı səpki bağımızın bulatdı. Sizce qandaq? Ras, bağımsın bo'latdi. Lekin oldingi sat qismlarning hammasi bevosita tahdidga uchravermaydi. Men shuncha ko'p harbiy formalarni ko'rmagan bo'lsam, jonni tip-tinchlik, go'yoki yurtimdagi do'stlarim bilan mundishib, Friedrich Kotsig sayli qilib chiqqandagidek his qilarkanman. Go'yo Zongli mahkamasi oldida, Lipa darxi ko'chisida. Menimcha bu orzuyim cho'qim amalga oshidi. Shug'unisi jahon tinch bo'lsa, shu fursatni chin tutib ishlashimiz lozim. Tanishganligim yuzidan o'zimni baxtli his qilyapman. Bugun sizdek bir chutliq, bir chiroyli qiz bilan birga o'tag'anligimga nihoyat xushalman. Men sizni doim uchirtib turatdim. Siz yetakchi duyning duyjoni bilan hamisha qavha ishkil kelatdingiz. Siz bilan qandoqmi yaqinlashqili bo'lsin. Sizlar hamisha muhim ishlar to'g'risida paranglashatdinglar. Qarang, apandi uchiq oshkor hujum qildi. Nadi paskin ishlar bo'lsa bizga qoladi ekan. SSchilar bo'lsa tayyorga bo'ladi. Hozir ishlar shundoq. Ko'mirni biz akasak, o't uloqaqindi ekan. Enri, bo'ldi, yenib tushing. Qandara. Eshitishimni anglayapmadim. Bugunchi bo'ldi qilayli. At shahar yendiki bir joyda anglab boqamiz. Yenida bir talsim bor ekan. On tarafdan kelgan sim xabarlashish punktiga o'lindi ekan. Ular anglab boqay. Bayram ketsidan usto'g'ib chiqyapti. Maymundak chiqyapsan-ku. Kassani uchtib qo'yma yana. Hey, nima ma'lum bor? Bugun sim yo'lini tekshirish vazifasi menga kelibdi ekan. Hey, amburda bitta. Aka. Sta. Ay, rahmat. Men bu so'roqda oltin basmi chiqmaydi. Ya'ni bugun bayram. O't qoqinib o'tirib, haraq ichirgan bir kun tursa. Men ishim tugagandan keyin ishaman. Hey! Bugun kecha ishlamsa? Yana bir talsim qoldi. Hey, bo'ldiqqa. Narslarimni yig'ishtirib ketayaman-san. Bugun kecha hech kim birni demaydi. Lekin ular bo'ldi qilmaydi. Biz telefonda ko'p qitim so'zlashgandimiz, lekin bir-birimizni bilishmagandik. Cho'qim shundoq. Keyin bir anglabla bilib olasiz.
Qandaqmı bilib olaman, anglaydiganim әріп bilan ismini alıb tursa. Undaqda siz әдіден başlap. 2 numar degan shartlik belgini anglasangiz, kishini mabdon qiladigan chiroyli qulog'ingizga meni so'zlayotdi deb biling. Qadrligim. Әдіден başlap. Ter əpəndi. Heli özünüz әдіден başlap dedinizgo. 2 numar degan shartlik belgi bolsa, tünögün hem ilişkin telegramını mənsiz olab berib degan mənisi. Qaraganda Tiyer bugün o setangni qo'lga tushirib oldiganda qiladi. Telefonni menga nega ulab berganligingizni esingizga ola olamsiz? O'ylab baqay-a. Ishkiyani ismiti. Bosh tarfi Vel deganda qilgan. Rost. Velichka. To'g'ri. Andaqda yana birisi. Vodovits. Bu ishkiyaning ismi nimadan derak beradi? Yo'q, bilemedim. İkimiz xili azad paranglashib oldik. Şoňa men sizning xizmat topshirilish oldida bergan qismingizni zodi unutmasligingizni umid qilaman. Siz chandurmay inchkilik bilan kuzatib beqing. Qizlardan yoki boshqa o'rindagilardan kim bu ikki joyning ismini eg'izga oladi ekan? Poyez stantsiyasi. Yo'q, u harbiylar restorani. Tizim. Jirum. Bu partizanlarning Rojdestvo bayrami qilgan so'g'isi. To'xtang. Avaylalar. Do'stlar qapamizda qo'yma. Birinchi darajaliklar bilan duyning jumdigan qanday bo'ldi? O'ylabdi. Atidinglar. Moyoqqa. Moyoqqa dinala, moyoqqa. Billi ötküzgen eşo çalla bilimi esimizde. Sabdaşlar, məsləhət beriş bilimiga berin var. Sizler öz şan şərpinlar bilen bu işlarla guva bolalaysizlar. Sabdaşlar, əmdi Germaniyanın ənənvi Rojdestvo bayrami naqşini anlanlar. Jimjit kecha, xosiyatli kecha. Siz yo'ldashingizga yozgan bu xatni men ko'rgan. Buni men tushunmayman. Bu xatingiz uzoq turibdi. Xatda muhim bir gapmi yo'qdi? Shu chaqda o'ylaganlarimni yozgan. Xatingizda harbiy zavodda majbur ishlayapman deb ekansiz. Shundoq, majbur ishlagan. Buning nima ma'lumimiz olsin? O'g'limni o'tgan haftadan boshlab ishlayapti. Bu xil ishlarni ishlash uning yosh quramiga muvofiq kelmaydi. Ular onu mecbur degidek harbiy zavodga olib ketishdi. Nada? Shahardimi? Harbiy zavod dozaqchiligida. Dozaqchiligida? Shundoq. U yerdan Teti ko'liga bog'il bo'ldi. Bergard bilan Sitak o'tirsida, ya'ni Feride teg bilan Shaynesgard o'tirsidagi jilg'ida. Dozaqchiligisi. U yer amaliyotda qorong'u qo'rqinchli o'rmon. Sharq tarafini butunlay tog' o'rab turdi. Mashina saymonlarning hammasi tog' ichiga o'rlashtirilgan. Kishilar u yerda jinva deydi. Kim jinva deydi? Sextkilarning hammasi shundoq deydi. Dozaqchiligisi jinva ekan. U yerda ikki xon yo'li bor ekan. Qarong'i tushganlar bu yoqdagi xondan u yoqdagi xonga o'tishayotgan odamlarning qarisi ko'rinadi ekan. Ularning deyishicha necha minglagan bo'lsa kerak. Yo'q gapni qilma. Sizlar zot yo'qlan narsalarni o'ylaysizlar. Ular yaqinda olib kelingan ishlamchilar. Chet ellik ishlamchilarmi? Ba'zilar polshalik ishlamchilar deydi. Ularni hech kim ko'rgani yo'q. Bernet, ishnash. Dadam qaytib ketdi. Apa, dadam qaytib keldi.
Siz axir at boz ketgapsiz-da. Bernet, bol, sınılarını çağır. Uğraş, siz yan qancha vaqt tursiz? Zemligim. Yani ketamsiz. Gap qilmaysiz-ku. Endi ketmayman. Nima? Endi ketmamsiz. Ketmayman. Men qechib keldim.